Diyor dublyaj taqdim etadi. Ushbu video hech kimni yoki hech narsani targ'ib qilmoqchi emas. Voy jalot Mersmi? O xudoyim, orzuyim amalga oshdi. Gabriel, yiba Qali, chichib qo'ydingmi? Men shunchaki geniyman. Fu, bu qanaqa musor bo'ldi? Bundan ko'ra pivo olganim yaxshi edi, jalot. Nihoya себе u mendan geniyroq ekan. Artib ol, davay. Yo'q, o'zing art. Yo'q, anchadan beri bunaqa artmagandim. Stop. Nima nima? Mobi ko'chirishga berib tur. Jalot, ustimdan kulolsam yanami? Nima, uy ishini qilyapsizlarmi? Ko'tlar. Buni yana bitta ko'tdan eshitib. Men masalan qilish niyatim yo'q. Joningdan to'ydiyim deyman. Tak ko'tiboqlar hamma uy vazifasini topshirsin. Kalama ke. Nima? Sizga din nihoyat uyga vazifani qilmadim. Alo, bu Gorkom. Sen hozir kim bilan gaplashayotganini bilib olsanmi qanjiq? Kal o'qituvchi bilanmi? Yo'q, Pornhubdagi kal bilan. Bundan yomoni bo'lishi mumkin edi. Yerdagi hayot zalbal ekan, balki ortga qaytarman. Itvachcha, zaybal qilding. Gummami bu yerda bo'lmasanga qanjiq. Itvachcha bilan ovqat talashyaptimi? Fikrimdan qaytdim. Yer qiziq ekan. Suka, itvachcha gandon ko't. Shukur qil, men xitoyli emasman. Bo'lmasa seni yeb pishardim. Gandon turishingga sizga ko't. Gandon. Menimcha u seni tushunmayapti. Itlar tilida gapirgani yaxshi emasmidi, mabodo? Shunaqa deb o'ylaysanmi? Mayli. Ovqat yeymizmi? Mayli ketdik. Qanday ish kerak o'zi? Hozir ko'rsaman yibani. Bu mashinani gnomlar o'layotgan yulduzni parchalarda yaratishgan. Kodini qilinmasa bo'ldi. Qachon yeymiz? Yibani. Bu yerga bosamiz, keyin bu yerga bosamiz. Davomi bor. Bizning kanalga o'tib obuna bo'lsangiz, davomini chiqaraman.